Bugun Minecraft o'ynaymiz. Kanal o'zgarib ketdi. Выживание. Oq daraxtlar yo'qmi menga вообще? Mayli. Bo'lmasam oq daraxtdan boshqa joy daraxt yo'q ekan, mayli, shuncha ko'ramiz. Mana shu video 10 ta layk yig'sa, do'stlarimiz bilan o'ynaymiz. Ya'ni ulanishni ham ko'rsatib yuboraman birato'la. Layklarni, obunalarni tez-tez bosib tashlaymiz. Hammasi chetga bo'ladi. O, mana shunaqa daraxt chiqsa bo'ladi. Birdaniga shaxtaga tushib olamiz. To'xta, daraxt chopish kerak. Da. Meni Minecraftim shunaqa negadir. Yaxshilab ovozimni tepaytirib ko'rsanglar, Herobrine ovozini eshitilganini eshitasizlar. Menda modsi negadir Herobrine ovozi keladi, ko'ring. Вообще yoqmaydi o'sha. Bitta verstak, keyin bulardan yasab olamiz. 20 ta to'xta. Negadir shunaqada. Mana bu nima? Bu yangi qo'shilgan narsami? Bo'lmasam hozir shaxtaga tushmaymiz. Shunaqa Herobrine ovozini eshitsam kirdim kelib qoldi. Sal keyinroq bu ovozni butunlay unutib olgandan keyin kiramiz. Sizdan zo'r bilaman, tushuntirishingiz shart emas. Minecraftning o'zicha qanday o'ynashini tushuntiryapti. Verstakni qo'yamiz. Keyin menga qayiqni qanday yasardi? Yo'q, qayiqni qanday yasardi? Qayiq. Yo'q, bunga bunaqa eshik kerak. Qanday yasardi ya? Qayiq esimda yo'q. Mana. Qayiqni ko'rsatishmaydi bular. Bekordan bekorga lapatga ham ketdi. Nega qo'yman? Eksperiment. O ana. Zafarbek 2014 yili degan bor ekan. Da, shunga bola. Mana shunga nechta prosmotr bo'lsa, Tota. Nechta obunachi kelsa mana shu kanalga o'shani 2x qilib Asilbekka berib yuboraman pul. Pul qilib. Masalan, hozir Asilbek 70 nechtasan? 71 ta. 71 Yo'q, bo'lsa, 72, 72. 72 ta bo'lsa, masalan, 10 ta подписчик kelsa, Asilbekka 20 ming berib yuboraman. Xullas, shunaqa o'yin, bolalar. Qani, obuna bo'lib tashlaymiz, men ham kanalimga obuna bo'lib qo'yasizlar. Nima? 20 ta obunachi kelsa 20 ming berib yuborsanmi? 10 ta obunachi kelsa 20 ming. Bitta obunachiga anu 2000 dan ekanda. Да, shunaqa. Obunachi kelmaydi, bunaqa emas. Yokida Shart qo'yish kerak bularga borib. Sizlar ham obuna bo'lib qo'ysanglar bo'laveradi, bolalar. Ну, nimadadan tushunmadim. YouTube kanaliga qo'yasan o'zi bu videoni? Ha. Agar hozir magazinda o'tirib Montaj qilasan? Montaj, конечно, qilaman. Videoing zerikarli chiqyapti. Nega? Birorta survival qil, faqat qayg'urib. Survival qilyapman, lekin negadir нормальный joy yo'q. Ana yerda faqat daraxtli joy. Yo'q. Boya YouTube'ga Mana shu video joyga 2x qilib yuborasan, zerikarli qoladi. Ha, 2x qilish kerak. Mana bo'lmasmi? Eng asosiy so'ramasam bo'pti. Obunachilar, xullas, shunaqa gaplar, Zafar hozir mayliga ketdi. Obunachilar, Xerabrin ovozini kelganini aytinglar. Shaxdan oldiga borganimda mutsiz Xerabrin ovozi keldi. Xullas, Zafarbek YouTube kanaliga qo'ygandan keyin eshitib olarsan, ha. Ovozini baland qilib olsang eshitiladi. Ovozini baland. Assalomu alaykum. To'xta, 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 брачка. Qandaysan? Baliqcha-yu. Bu baliqcha emas. Delfincha. Ha, delfincha. O'ldirmaysan? Jinimsan? Bu Minecraftdagi eng yaxshi jonzot. Narsang tushib ketsa, Agar namoyda Toshkent viloyati Yangiyo'l shahar Sherdor orqasiga kelsanglar, mana Ro'shtomanda bo'lsa uyinglar, mani uyimga kelaveringlar. Sohibkor ko'chasi 171-uy. Mazza qilib qor o'ynaymiz, bolalar. Mana shu Agar yozda kelsachi, yozda mana shu kelsachi, yozda. Bir kun ichida kelishinglar kerak. Ertagacha kelishinglar kerak. Chunki Hozir momon bugun qor necha? yeb ketishi Hozir mumkin. bugun necha? Bugun 21. adashmasam 21 yoki 20. 21. 21. Да, bola. 22 gacha vaqt So'ramasdan sizlarga. kelganmisan, qora nima o'pirib olding? Qor san basharingga otmoqchi deb YouTube'ga video bo'layotgan ekanmi? Ey, kesmagin videoni gaplarimni. Yo'q. Qachon qo'yasan YouTube'ga? Bugun qo'yishga harakat qilaman. Do'stlar, agar 22-da chiqqan bu 22-da chiqqanligini ko'rsanglar, bu 21-da olinayotgan video. Ha, 23 ta videolar ham bo'lar agar 22 da chiqsa video. Shu. Ketdim, ketdim. От души, bolalar. YouTube kanalimga o'tib qo'yasizlar. От души, xayr. Bo'pti. Asl videoga qachon chiqasan? Ovqatlan bo'lib chiqaman sirasi. 2 soatlarda chiqasan? Yo'q. Yarim soatlarda. Bo'pti. Bo'pti. Obunachilar- Yo'q, mana sariq tovuq, sariq tovuq, Qani? sariq tovuq, sariq tovuq. Tovuqmi? Ha, tovuq-ku. Nechi versiyasini o'ynayapsan? Eng oxirgi versiyasini. Voy bu. Ha, bo'pti, men ketdim. Hop, yarim soatlarda chiqaman, tayyor turgin, ha. Voy, qo'ydim, hali. Shunaqa gaplar. Videoni tugatib yuboramizmi? Короче, mana shu 10 ta obunachi kelsa, mana shu videodan keyin 10 ta obunachi kelsa, Zafarbek menga 20 ming pul berib yuborar ekan. Agar shundan keyin agar Zafarbek kanaliga 40 ta obunachi kelsa, men unga 60 ming berib yuboraman.